qirg'izistonlik do'stlarimizga birodarlarimizga bir gap aytaman afg'onistondan bizga mehmonlar kelishdi <laughs> dasturxonlar bizda juda biz to'kin sochin bo'ladi yaxshi buyerda yengilroq qsi <laughs> afg'onistondan kelgan mehmonlar menga nima dedi sizlar shunaqa ziyofat berasizlarmi dedi ha dedi hamma shunday qiladi ha, hamma shunday qiladi sizlar talabalarni haqqini yeb qo'yasizlar ekan biz ham shunaqa qila olamiz lekin biz hayitda qilamiz boshqa vaqt o'zimiz yeydiganni olamizda qolganini talabalarga beramiz oy birodarlar sizlarni har bitta masjidingizda talabalar bor har bir qishlog'ingizda madrasalar bor ularni haqqini yeb qo'ymanglarmeni yaxshi ko'rganlarim deydi xudoim men yaxshi ko'rganlarimda shunday ish bor ularni mollarida cho'ntagida turgan mollarni haqqi ma'lum bor val mahrum mahrum bo'lib qolgan va soil bo'lib tilanib yurganlarga atalgan ma'lum haq bor bormi shunday menga bir kishi kelib aytadi domla deydi menda yetim bolalarni haqqi bor edi deva qo'rqib ketibman voy nima qildi qildinkan bude men deydi oylikka ishlayman deydi oyligimni uchdan bir qismini yetimlarga ajratganman alloh maqtagan odam shunaqa bo'ladi o'zini molida va ibilsizmi nima bor alloh taolo aytadiki men unga deb beraman deydi unga rizq qilib beraman xudo rizq berganku sizga uni o'ziniki cho'ntagiga o'zini moli shundan boshqalarga beradi meniki deb olib qo'lmaydida u o'shanda qadrli alloh taolo hammamizga shunday sharaf nasib qilsin agar xudo taolo sizga shunaqangi narsa bergan bo'lsa bu ne'mat ekan siz o'ylamangki men odamlarga yaxshilik qilyapman dedi alloh sizga yaxshilik qildi alloh yaxshilik qilmaganda o'zini suyganlarni qatorida sanarmidi shunaqa odamlarni xudo ajratib qo'ymasin xudoyo bu uzoq yurtdan bizlarni xabar olgani kelgan birodarlarimizni safarlarini bexatar qil bu yigitlar hurmati bizlarni avfet <laughs> xosatan qirg'izistondagi ulamolar ustozlar xudo rahmati qilsin aloiddin mansur domlamiz vafot qildilar jubay hoji domla vafot qildilar xudo ularni o'z rahmatiga to'ldirsin qabrlarni xo'shboy qilsin qolganlarini xudoyi adashtirib qo'yma ko'p xizmat nasib et rostadan bu joyda abdushukur domla haqida esladik domlamizni xudoyi hidoyatda mahkam ushla u kishi adashib ketsa minglagan odamlar adashib ketib qoladi u kishini hidoyatda mahkam ushla ko'p xizmat nasib qildi umrlarini uzoq qildi quroni azim bilan bu dini mubin bilan barcha ulamolarimizni xudoyi dunyoda ham uboda ham o'zingni azizi mukarram qil وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين يا رحمن